Мен алақаны қомсеймен. Егітім, йоқ, базы пайтларда қолым біла мастурбация қылып, өзімні қонықтырама. Бұны кележекте зарары қандай. Уйқуда сабапсыз тасырчанланаман. Кечасы йома ұқылайман. Күндіз күні уйқыге тоймайман. Башымда күшлі орық пайда болады. Бұл орыққа қаршы парацетамол, цитрамон ішіп юраман. Бұл зарарлы емес ма. Агар да сіз бұны алдырген болсаңыз, демек оны оддий докторда алдырганыңыз жоқ. Сіз оны онколог білен, мамолог білен маслахат қылып алдыргансыз. Ассаламу алейкум. Құрматлы мұхлислар, мана құйдегі сауалларға жауапланы берамыз. Бірінші сауалымыз, бойымда 5 айлық фарзантым бар. Жүді асаби бұп қогенмен, бұл кәсәлік мі, яки табиғи халат. Башымда күшлі орық пайда болады. Бұл орыққа қаршы парацетамол, цитрамон ішіп юраман. Бұл зарарлы емес ма? Уйқуда сабапсыз тасырчанланаман. Кечасы йома ұқылайман. Күндіз күні уйқыға тоймайман. Бұл халатлар хамасы болаға ножоя тасыр қылады ма? 5 айлық хамыласы бар айоллар. Біріншіден гинеколог назаратыда тұрышы керек. 5 айлык хамила бүгүнчө, яны 4 айдан өткөндө скрининг марказына барып, невропатологдан, эндокринологдан назаратта өтүш керек. Гормонлар бар, яны бухоп бези гормонлары, Т4, ТТГ деген гормонларны скрининг марказы бепул текшерип берады. Агар да ошо гормонларда өзгөрүш болсо эм, аялдарыбыз көпүнчө хамиладарлык пайтыда шунака баш ооругу пайда болады, асабилашып калышады. Кечасы ұқылалмайды, күндіз күні ұйқыға тоймай қалады. Мана бұл йод етішмеушілік сәбабыдан кеп чықшы мүмкін. Лекен бұны өзіше білар-білмаз йод препаратларын ішілмейді. Алдын скринингден өтіш керек. Ана ұнан кеген невропатолог көрігіден өтіп, парацетамол, цитрамон деген дарыларын көп ішішен болаға, албатта бұл зарарлылығыны біліп қойганыз яқшы. Шын үшін сіз албатта невропатологдан өтін, чүнкі сіз яшлығызда нема кәсел болғансыз, башызды шамалат кәмісіз, яке бұрар грип болғансыз, яке сізді кәм қанлы бар ма, бұқа кәселігі бар ма, мәне бұланы хамасына анық біліп, әне ұшенге қарап тұрып, кеген дауа малыджалары анықланады. Чүнкі 5 айлық фарзанты бар айолды, хар бір ішкен дарыз, 80-70% тұры болаға барып, етіп барады. Албатта, білар-білмас ішкен дарлары зарар қылышы мүмкін. Екен бұтты бей зарар нәрселі, бұл тоғры оқатланыш, тоғры физкультура қылыш, яғни жисмани қаракет, өзізі чынықтырыш, гемоглобинні өлчап қойыш, гемоглобинні көтарыш, яғни кәмқонлікі қаршы күрашыш, мәне бұланы, әгер де сіз қазір зүдлі білан, докторға мұраджат қыладыген қалатты болмасыз, мәне бұладан баштап тұрсыз болады. Яғни жисмани тәрбия пайтыда башты, мәне бойын сахастыге, остеохондроз, тұз еғылышлары йоқалады, башыз еңгілләшіп қалышым күн. Қан көпейтіргенізді, яғни гемоглобинні көпейтіргенізді, башыз еңгілләшім күн. Чүнкі гемоглобин кәм пайтыды, албатта бала өзіге керелі гемоглобин тартып алышке қаракет қылады, сізге етмей қалады, и башта күчілі ору болады, асаби халат болады. Ондан ташқары мәне валерианка, өт, яғни гиохлардан қылинген препаратлардан вақтынша пайдаланышыз мүмкін. Бұ дегені бұтын мәне шо ағырайалық дәвірде емес, докторге кетіп барғаныңызша. Бәз бір халатлады болады, тағылы жөйді яшашады, ұзақ жөйліде яшашады. Мәне мән бетті-бітті сауал бар, Турцияда яшауам мән деген. Енді та, мәне шо, өзізге керелі невропатолог, гинеколог, эндокринолог кетіп барғаныңызша валерианка ішіп тұрышыз мүмкін. Бұл гиохлардан таярланған. Ұнан ташқары, яна қарқыл сиропла бар, яғни қанны көпайтыручы, ана шу сиропладан ам ішіп тұрышыз мүмкін, бұла бей зарар. Икінші сауалымыз албатта салқалтысыра сауал, бұл көпірақ өзі сексопатологқа берілген сауал. Эндокринолог сұфатыда мән бүнге әмәзгіні қонықтырып жауап берішке қарекет қыламан. Мен алақаны қомсеймен, егітім, йоқ, базы пайтларда қолым біла мастурбация қылып, өзімні қонықтырама. Бұны кележекте зарары қандай? Албатта, табиғи халаттан ташқарды қылынген шыланы қаммасы
kelajakda bosh miya faoliyatiga, asab, ruhiy holatlarga qandaydir ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun ham bu masturbatsiya holatini albatta nima uchun, birinchidan buni sababini bilish kerak. Bu nima uchun mana shu bilan shug'ullanishni xohlayapsiz? Buni kelib chiqish sababi bu gormonal o'zgarish bo'ladi. Ya'ni sizning organizmingizda ana shu gormonlar modda almashuvi, ya'ni gormonlar almashuvi qanaqa o'zgargan? Ular ko'p tarafga o'zgardimi, kam tarafga o'zgardimi? Keyin qaysi sharoitda yashayapsiz? Atrofingizda qanaqa muhit? Ana shunga ham e'tibor bering. Albatta ilojini topsangiz, siz endokrinolog bilan seksopatologga bitta murojaat qilsangiz, ana shunda mana shu savolga yechimni to'g'ri topgan bo'lasiz. Endi mana bu holatda ham agarda yetib bora olmasangiz, mana opa bir hafta o'tadi, 2 hafta o'tadi, men nima qilishim kerak deganga, albatta bunga siz jismoniy tarbiya, agar har kuni 10 ming qadam yura olsangiz, hozirgi kunda mana telefonga qo'yilgan programmalar bor, o'lchab beradi. Agar 10 ming qadamdan ziyod qadam qo'yib aktiv bo'lsangiz, yaxshi badan tarbiya qilsangiz, ana shu gormonlar ham o'z joy-joyini top ketadi. Sizda yengillash holati bo'ladi. Sport zalga borsangiz, chunki o'zi odatda sport zalda qilingan mashqlar bular testosteron, erkaklarda testosteron miqdorini kamaytiradi. Mana yosh yigitlarimizda testosteron miqdori ko'p bo'ladi. Lekin ularni ham biz bu yo'nalishga yo'naltira olmaymiz. Ularga ham ana shu sport zalga borganda, yaxshi to'g'ri ovqatlanganda, sport bilan shug'ullanganda testosteron mo'tadillashadi. Endi ayollarda ham xuddi shu holat. Ayollarda ham ayollik gormonlari bor, bu follikula stimulyuvchi gormonlar, luteinizlashtiruvchi gormonlar, ya'ni follikulalarni yetiltiruvchi va undan tashqari buqo bezi gormonlari bor. Ana shu gormonlar ham sport zalga borib yaxshi mashq qilganda, o'ziga e'tiborli bo'lganda, to'g'ri ovqatlanganda mana bu gormonlar mo'tadillashib qoladi. Balki mana bu holatingiz ham o'z-o'zidan yechimini topib ketishi mumkin. Meni ko'kragimda kista bezi bor edi. Uni operatsiya qilib oldirdim. Yana paydo bo'lyapti. Doktor, turmush qursang yaxshi bo'lib ketadi, deyapti. Lekin menda yana paydo bo'lyapti. Nima qilishim kerak? Nima maslahat berasiz? Zarari qanchalik buni? Ko'krak bezlarida kistani paydo bo'lishi, ya'ni bu bez paydo bo'lishi, agarda siz buni oldirgan bo'lsangiz, demak, uni oddiy doktordan oldirganingiz yo'q. Siz uni onkolog bilan, mamolog bilan maslahat qilib oldirgansiz. Endi ana shu mamolog bitta kistansiz olib tashlaganingizdan keyin o'zi olib tashlash bu operatsiya holati. Uni kelib chiqish, nimadan kelib chiqqanini ham bitta tekshirib qo'yasizlar. Ya'ni kista paydo bo'lish omili bu gormonal o'zgarish bo'lishi mumkin. Organizmda prolaktin degan moddani o'lchab qo'yish kerak. Uningcha endokrinolog degan specialistga murojaat qilasiz. Prolaktinni o'lchaysizlar. Agar prolaktin miqdori baland bo'lsa, yana kista paydo bo'lish xavfi bo'ladi. Unga qarshi dorilar buyuriladi. Undan tashqari yana organizmingizda buqo bezini ham bir ko'rish kerak. Chunki buqo bezini faoliyati pasayib ketsa ham, ko'tarilib ketsa ham ana shunaqa kistalar paydo bo'lishi mumkin. Undan keyin yana agar siz turmushga chiqqan bo'lsangiz, albatta ginekologga ham bir murojaat qiling. Shamollash yoki tuxumdonlardagi surunkali shamollashlar ham ana shu narsaga olib kelishi mumkin. Shuning uchun hozircha o'zingizni issiqdan, oftobdan ehtiyot qilib turing, har xil vitamin ukollarni olmaslikka harakat qiling. Lekin asosiy albatta doktoringiz sizni onkolog bilan endokrinolog bo'ladi. Assalomu alaykum. Menda buqoq kasalligi bor edi. 2 yildirki dori ichib yurgandim. Yaqinda doktorga borgandim. Dori ichmay qo'yganimni aytdim. Shunda analizlar topshirganda qandga, shakarga ham olishdi. Shunda menda shakar sal oshganini aytishdi. Hozir yoshim 27 yoshda. Men bu yoshda qand kasalligi bilan kasallanib qolishni xohlamayman. Hozirda Istanbulda yashayman. O'zbekistonda bo'lganimda sizning yoningizga yetib kelardim. Rahmat. Iltimos, savollarga javob bering. Meni oilamda hech kimda shakar kasalligi yo'q. Doktor, men shakar kasalligi bilan kasallandimmi?
mana bu yerda tushunarsiz, yo 2-3 kun, yo 23 kun bo'ldi bilganimga. O'zimda mana shu analizni ko'tarilganini. Lekin boshqa hech narsa o'zimda sezmayapman umuman. Endi 27 yoshda agar qand kasalligi bilan inson kasallansa, nima alomatlar ko'rishi mumkin, bilinishi mumkin. Ya'ni birinchidan bu inson ozib ketadi. Ko'p suv icha boshlaydi. Kechasi peshobga 5-6 marta chiqadi. Undan keyin agar siz yozganingizdek 2-3 kun bo'lgan bo'lsa, aniqlaganini, bu aniqlaganda u qancha chiqqanini ham ahamiyati katta. Sizning vazningiz keyin necha marta aniqladingiz? Agar siz bor yo'g'i bir martagina doktorga murojaat qilib, bir marta qandni o'lchaganingizda me'yordan ozginagina baland chiqqan bo'lsa, siz bunga juda katta bir xavotir bilan qaramang, lekin bu holatni tashlab ham qo'ymang. Bu paytda siz parxezga o'tiring. Keyin bu yerda siz vazningiz to'g'risida hech narsa yozmagansiz. Agar sizning vazningiz balandroq bo'lsa, ana o'sha vaznni kamaytirishga harakat qilsangiz, ana sizdagi ozgina ko'tarilgan qand o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi. Bu vaqtinchalik, ya'ni tranzitor shakarning ko'tarilishi bo'lishi mumkin. Qandli diabet bu birdaniga paydo bo'lishi mumkin yoshlarda, ammo lekin u o'zini klinik jihatdan ko'rsatadi. Lekin qarindosh urug'ingizda bo'lmasa, hech kimda bo'lmasa, agar siz turmushga chiqmagan bo'lsangiz, 4 kilodan oshiq vaznli farzand ko'rmagan bo'lsangiz, unda siz o'zingizni vazningizni bu yerda kontrol qiling. Undan tashqari to'g'ri ovqatlanishingizga e'tibor bering, asabingizga e'tibor bering. Keyin ovqatlanib bo'lib 2 soatdan keyin yana bir marta qandni tekshiring. Agar shunda me'yordan juda baland chiqsa, unda albatta qo'rqmasdan, vohma qilmasdan endokrinologga murojaat qilasiz. Hozirgi kunda qandli diabetni ham juda davo turlari ko'p. Vaqtida oldini olsangiz, bu kasallik hisoblanmaydi. Siz o'zingizni men qand ekanman deb asabiylashib, yo'q narsaga yana ertaga rostdan ham birorta boshqa kasallikka mutolaa bo'lib qolishingiz mumkin. Shuning uchun avvalambor asabingizni ehtiyot qiling. Mani men aytgan hamma shu ishlarni bir qiling, peshobni ham topshirish esingizdan chiqmasin. Agar qandli diabet bo'lsangiz, peshobingizda ham qand chiqadi. Shu analizlarni ham bular hamma joyda qilinadi. Bu Istanbulda ham qilinadi, O'zbekistonda ham qilinadigan analizlar. Shularni qilib, keyin bemalol o'zingizga qarab yursangiz bo'ladi. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Men savol bilan murojaat qilmoqchi edim. To'yimiz o'tganiga mana 1 yildan 1.5 yil bo'ldi. Hali yangilik yo'q. Ayolim ham qiynalyapti. Davolanib yuribmiz. Sperma foizi kam ekan. Va shamollash deyapti vrach. Ammo vrachim 4 oydan ko'proq davoladilar. Vrachni o'zgartirsammikin deb qoldim. Kimga murojaat qilsam ekan? Davolanish 4 oy davom etdi. Ko'rib beringlar iltimos. Oldindan katta rahmat. Endi to'yili bo'lganiga 1.5 yil bo'pti. Bu juda uzoq muddat hisoblanmaydi. Endi agarda mana shu vrachingiz urolog bo'lsa, sizda sperma foizi kamligini topgan bo'lsa va shamollash bor deb aytgan bo'lsa, bu davolanish jarayonida 4 oydan keyin spermada biror ozgina o'zgarish paydo bo'ldimi yo'qmi yoki shamollash foizi kamaydimi yo'qmi? Vrachni o'zgartirishni men sizga maslahat bermayman, lekin meditsinada konsilium degan narsa bor. Ya'ni bitta vrach, ikkita vrach, uchta vrach bir-biri bilan maslahat qilishi. Ya'ni siz topshirgan analizlaringiz, hamma mana shu olgan davo qog'ozlaringizni olib, agar urologda davolangan bo'lsangiz, ana shu urologni o'zi bilan yana o'zingizga tegishli kattaroq domlalaringiz bo'lsa, yoki yana boshqa markazlar bo'lsa, shularga iltimos meni yuborib ko'ring. Biror analizlar topshirishim kerakmi? Ular ham bitta fikrini aytsin. Ana shu fikrga qarab biz lecheniya davom ettiraylik degan fikr paydo bo'lishi mumkin. Chunki bu yerda yana gormonal o'zgarish bo'lishi mumkin, nasliy o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Undan keyin farzand bu ikki kishining o'rtasida paydo bo'ladigan, ya'ni ayolingiz ham ginekologga ham endokrinologga ko'rsatishingiz kerak. Agar mana shu konsiliumga e'tibor bersangiz, unda albatta farzandli bo'lib ketasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli doktor. Men savolim ayollarga, ayollarda uchraydi homiladorlik davridagi ich qotish paydo bo'lishi, gemoroid paydo bo'lishi
Mana shu haqida ma'lumot olmoqchi edim. Rahmat oldindan. Endi ayollarda albatta homiladorlik paytida ich qotish nima uchun paydo bo'ladi? Bu asosan noto'g'ri ovqatlanishdan. Homila katta bo'lgan sari qorin sohasida ichaklarga bosa boshlaydi. U tepaga qarab ko'tarilgan sari u jigarni tepaga ko'tara boshlaydi. Ichaklar o'z joy-joyini topishi kerak. Ana shu paytda agar ayol kishi noto'g'ri ovqatlansa, uni ratsionida kletchatkaga boy bo'lgan har xil mana shu poliz mahsulotlari, mevalar, xol mevalar shu narsalar bo'lmasa, ana unda undan tashqari yana har xil yormalar ham bo'lish kerak. Bu gerkules degan narsalar, grechka degan narsalar. То есть bizani o'zbek ayollarimiz ko'proq somsa, manti, o'zbek ovqatlarini yeb o'rganishgan. Endi homiladorlik paytida albatta ichakni faoliyatini yaxshi qilish uchun ana shu har xil dietik ovqatlarga o'tishga to'g'ri keladi. Kam-kamdan tez-tez yeyish kerak. Ana shunda ichak sekin-sekin yangi muhitga moslasha boshlaydi. Homilador ayolning ichagi yangi muhitga moslasha olmagandan undagi o'sha ovqatlanish tartibi ilgarigidek bo'lgani uchun yoki bo'lmasam kuchli toksikoz bo'ladi ba'zi bir ayollarimizda. Ular umuman ovqat yemay qoladi. Ular qusuradi, ularda yana galodni atseton degan narsamiz paydo bo'ladi. Ya'ni qonda zaharlanish paydo bo'ladi. Shularning hisobidan ham organizm suvsiz bo'lib qoladi. Biz uni обезвоживание deymiz. Suvsiz bo'lib qolgandan keyin ichakning ichidan suv ketib qolgandan keyin albatta ichak qotib qoladi. U nimaga olib keladi? U gemorroyga olib keladi. Har kuni kuchangandan keyin yo'g'on ichakni pastki qismida tugunchalar paydo bo'ladi. Ana bu tugunchalar ana undan keyin qoniy boshlaydi, yallig'lana boshlaydi. Bu bilan proktolog degan sohadagi specialistlarimiz shug'ullanishadi. Ana shu proktologga murojaat qilib, kerakli shamchalar bor. Endi to'g'ri ikki xatli paytida uni biroq operatsiya qilmaydi. Proktolog deganda operatsiyadan qo'rqishadi. Yo'q, qo'rqmang. To'g'ri ovqatlanishingiz yozib beradi. Keyin dietolog degan vrachimiz bor. Dietolog ham sizga o'sha to'g'ri ovqatlanishni yozib beradi. Nimalar yeyish kerakligini aytadi. Undan tashqari qaysi shamchalar bilan shu orqa ichakka qo'yib turish kerak. Qancha miqdorda, qaysi biri bolaga zarar, qaysi biri zararsiz. Siz o'zingizcha borib aptekachidan olib, gemorroyga men nima shamcha qo'yaman desiz, qaligi hammasidan birin-ketin qo'yaverganingiz bilan u to'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun proktologdan bir maslahat olib qo'ysangiz yomon bo'lmaydi. Lekin ovqatingizga juda ham e'tiborli bo'ling. Bundan keyin kam harakatlilik ham mana shunga olib keladi. Imkon qadar ko'proq shaxdam qadam bilan asta-asta yurish kerak. Ya'ni homilador ayollarga kuchli fizkultura yoki sport zal yoki holiday har xil harakatlar mumkin emas, ammo lekin yurish mumkin. Qanchalik toza havoda ko'p yursa, shuncha bolaga ham foyda, o'ziga ham foyda bo'ladi. Ana shu narsalarga e'tibor berish. Keyingi savolimiz: "Salom, men yaqinda uylanmoqchiman. Qizimning onasi qand kasalligi bilan kasallangan. Qizida ham qand kasalligini bo'lishi alomati bormi? Uni qandan oldindan qanday bilsak bo'ladi?" Butun dunyo bo'yicha umuman qandli diabet kasallik hisoblanmaydi. Ya'ni bu kasallik emas, bu hayot tarzi hisoblanadi. Agar siz uylanmoqchi bo'lgan qizning onasida qandli diabet bo'lsa, bu ikkinchi tur qandli diabetga kiradi. Agar u qiz 18 yoshgacha, 19 yoshgacha unda qandli diabet muammolari paydo bo'lmagan bo'lsa, demak, kelajakda uni 100% qandli diabet bo'lmaydi deb sizga birorta bir endokrinolog yoki shifokor buni aytib bera olmaydi. Ammo lekin bu qiz o'ziga e'tiborli bo'lsa, ya'ni sog'lom turmush tarziga qarasa, vaznini kontrol qilib tursa, ana unda albatta 18, 19, 20 yoshgacha paydo bo'lmagan qandli diabet kelajakda ham paydo bo'lmaydi. Ayniqsa bu asabini ehtiyot qilish kerak va homilador paytida o'zini tekshirtirib turish kerak. Bunda gestatsion qandli diabet degan narsalar bor. Ya'ni homilador bo'lgan paytda ana shu naslida qandli diabet borligi uchun homila paytidagi qandning vaqtincha oshishi holatlari bo'ladi. Agar uni o'z vaqtida parhez bilan to'g'rilansa, u ham qandli diabetga aylanmaydi.
Siz bu qizga uylanish paytingizda qandli diabetdan qo'rqmasligingiz mumkin. Xotinim 2018-yil Toshkent shahrida urologik operatsiya o'tkazgan. А урологик операция ва мана шу савол, яъни бюректиги ўзгаришлар, ҳозирги кунда бу аёлни бюрегида бўлган операция ҳолатидан кейинги уни ҳолатига ёрдам бериш учун биз ҳурматли урологларимизга мурожаат қиламиз. Мана шу саҳифамизни қараб турсангизлар, бу саҳифамизда урологларимиз маслиҳати ҳам бор. Мана шу саволга мен ўйлайманки, профессор урологларимиз томонидан тўғри жавоб оласизлар. Assalomu alaykum, yoshim 34-da, 2007-2009-yil farzandlarim bor. 2013-yilda 8 oylik saxraneniyada yotganimda ginepralni tez qo'yib yuborgani oqibatida bolam atslojka bo'ldi. Shunda doktorlar bolani yoki matkani saxranitsi qilishimiz kerak deb kesarva qilishdi. Bolam 3 kun yashab o'ldi. Shundan so'ng 2015-yil yanvar oyida 5,5 oylik bolam ozroq qon belgi keldi, yana to'lg'oq bo'lib tug'ilib qoldi, u ham yo'q. Yana 2016-yil aprelda 6 oylik bolam to'satdan qimirlamay qoldi. Doktorga borsam, yana o'lib qoldi dedi. 2018-yil iyun oyida 19 haftalik bolam yana ichimda o'lib qoldi, lekin bola patologik zdorovi deyishyapti. Qirg'izistonda infeksiyaga topshirdik. Er-xotin CMV chiqdi. Demak, sizlar Qirg'izistonda yashaysizlar. Endi qarang, agarda sizda bir necha marta 5 oylik, 6 oylik bolalarda o'lim holatlari, ya'ni bolani o'smay qolishi, qonda mana bu CMV sitomegalovirus deyiladi, buni chiqishi holatlari kuzatilgan bo'lsa, albatta birinchidan sizlar infeksionistga murojaat qilishingiz kerak. Infeksionist bilan birgalikda va gematolog bilan birgalikda ana shu holatga qarshi kurashish kerak. Chunki bolani o'smay qolishiga ayol kishining organizmida har xil antitela degan qonda antitela degan narsalar ham paydo bo'lishi mumkin. Ana shunda gematolog o'ziga kerakli qonlarni oladi, analizni sizga qilib beradi. Bolani 3 oydan keyin, 4 oydan keyin nazoratda qilib, qaysi dorilar bilan qanaqa qilib o'stirish kerak va endokrinolog ham kerak bu yerda, ya'ni gormonlarni ko'rish kerak. Balkim sizning organizmingizga ana shu bolani oxiriga yetkazish uchun gormonlar yetishmayotgandir. Chunki mana boshida 8 oylik saxraneniyada ham sizga gormonal preparat qo'yilgan. Uni tez yubordi deb aytyapsiz. Atslojka bo'ldi. Demak, sizning organizmingizda boshidan gormonal o'zgarish bor. Demak, sizda hozir 2007-2009-yil farzandlaringiz bor. Bundan buyog'iga balkim infeksiya tushib qolgandir, balkim gormonal o'zgarish bo'lgandir. Shuning uchun siz albatta endokrinologga, ginekologga va gematologga murojaat qiling. Mana bu sitomegalovirus bo'yicha infeksionistga murojaat qilishingiz kerak. Davolandik, повторно topshirdik va ginekologiyadan yana ancha analizlar topshirdim. Keyin meni buqog'im ham bor ekan. 2015-yildan beri Eutirox ichaman. Men o'ylaymanki, bu shu savolimizni davomi. Demak, hali etilgandek mana buqoq kasalligi topilibdi. Eutirox bu buqoq bezini korreksiya qiluvchi gormonal preparatga kiradi. Bekorga bu buyurilmagan 2015-yildan boshlab. Demak, buni nazoratga olish kerak endokrinologda. Ginekologiyadan agarda analizlarni topshirgan bo'lsangiz, sitomegalovirus manfiy chiqqan bo'lsa, mana endi bundan buyog'iga buqoqni tuzatib olib, keyin yana homila ko'tarishga va uni oxiriga yetkazishga harakat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli doktor, sizga savolim, kesak yeyishdan xalos qilish maslahatini bersangiz. Bu qanday amalga oshiriladi? Rahmat oldindan. Kesak yeyish oqibatida menda gemoroy paydo bo'ldi. 3 yildan beri qon kelib yuradi va ichim qotadi. Shunga masala bo'yicha yordam bering. O'zi aslida kesak yeyish sababi nima? Kesak yeyish sababi bu kam qonlik bo'ladi. Ya'ni organizmda kalsiy miqdori kamayib ketsa,
Ayniqsa, albatta hozir homilador ayollarimiz ginekologlar nazoratida turibdi. Shuning uchun ham ularda unaqa kesak yeyishga xohish yo'q, kam desak ham bo'ladi. Kamdan kam holatlarda yeyishadi. Ammo lekin mana bu yerda homilador emas, ammo lekin kesak yeyman. Ya'ni kesak yeyishni sababi bu kam qonlik. Ya'ni siz borib gemoglobinni tekshirtirib, gematologga uchrab, qoningizni ko'paytirib, yaxshi davo muolajalarini olsangiz, ana o'shanda kesak organizm talab qilmaydi. Ya'ni kesakdan ham qutulib ketasiz, gemoglobin oshadi, kalsiy miqdori ko'payadi qonda. Kalsiy kamayib ketsa, gemoglobin kamayib ketsa, insonni kesakka tortadi. Endi kesak yeyish orqasidan mana bu gemoroy paydo bo'ldi deyapsiz. Balkim kesak yeyish orqasidan emas, noto'g'ri ovqatlanish, ya'ni siz kesakdan tashqari yana noto'g'ri ovqatlanganingiz uchun gemoglobin past, ichingiz qotish paydo bo'lgan. Ich qotishi boya biz yuqorida gapirib o'tdik gemoroy to'g'risida, ana shu gemoroyga olib keladi. Shuning uchun siz to'g'ri ovqatlanishingiz kerak, gematologga murojaat qilib, qonni ko'paytirish kerak, kalsiy miqdorini tekshirib qo'yish kerak. Ana shunda kesak yeyishni ham oldini olgan bo'lasiz va boyga gemoroyni ham oldini olgan bo'lasiz. Meni savolim, erim bilan tez-tez urushib qolamiz. Umuman bir-birimizni tushunmaymiz. Xarakterimiz har xil. Bunday holda jinsiy aloqa bo'lganimizda menda hech qanday his-tuyg'u bilinmaydi. Bu narsa farzandli bo'lishimizga xalaqit beryapti. Maslahat bering, iltimos, javob uchun rahmat. Endi qarang, albatta har bir insonni o'ziga yarasha xulq-atvori, fe'li bo'ladi. Endi sizlar oila qurib bo'lgan ekansizlar, oila qurishdan oldin bir-biringizni o'rganib chiqqansizlar. Albatta bir-biringizni shu xulq-atvoringizga bir nazar solgansizlar. Endi hozirgi kunda oilaviy psixolog degan soha ham bor. Agar o'zingizlar o'zaro mana shu holatni, ya'ni ota-onalar, ya'ni katta yoshli buvilar va xolalar, ammalar yordamida hal qila olmayotgan bo'lsangizlar, endi o'zbeklarda ko'pincha bu masala bo'yicha opasi, singlisi, akasi, ukasi, tog'alari, katta yoshlilar o'zini chiroyli maslahatlarini berib, oilani mustahkamlab yurishadi. Ammo ba'zi bir holatlarda mana sizlar aytgandek, agar urush janjal darajasiga yetsa, bir-biringizga tushunish xohlamasangizlar, nimadir sizlarni bezovta qilayotgan bo'lsa, unda psixoneurologga murojaat qilish kerak. Psixoneurolog sizlarni ikkalinglarni eshitib, qarama-qarshiliklarni yechimini topib beradi, uni qanaqa qilib bartaraf qilishni aytadi. Endi albatta farzand qilish uchun, endi agar sizlar bir-biringizga xulq-atvoringizlar, ana shu xarakteringizlar to'g'ri kelmasa, unda ertaga farzand qilib olib, farzand oldida urush-janjal qilib o'tirsanglar, u qanaqa bo'ladi? Shuning uchun ham bu hali bir yuqoridan kelgan belgi bo'lishi mumkin. Ya'ni hali sizlar o'zingizlar o'zaro kelishib olmadinglar, shuning uchun ham sizlarga hali farzanddan berilayotgani yo'q. Shuning uchun o'zaro kelishishga harakat qilinglar. Agar o'zaro kelishib olsanglar, unda dunyoga keladigan, sizlarga Alloh tomonidan beriladigan farzand ham albatta o'sha zahoti berilishi mumkin. Chunki janjal to'polon bor joyda odam asabiy bo'ladi. Asab yaxshi bo'lmagan paytda organizmdagi gormonlar ham yaxshi o'z vaqtida chiqmaydi. Mana shuni hammasi bir bo'lib farzand bo'lishiga ham xalaqit berishi mumkin. Shuning uchun ham birinchidan oilalarni mustahkamlashga harakat qilinglar. Oilada yaxshi sog'lom muhit bo'lish kerak. Sog'lom muhitda tug'ilgan bola ham sog'lom bo'ladi. U ham kelajakda xalqimizga, elimizga yaxshi bir farzand bo'ladi. Ana shuni o'ylash kerak. Qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar farzand qilib olaylik degan fikr bu noto'g'ri fikr. Oldin oilangizni to'g'irlab oling, ana undan keyin farzand o'zidan o'zi paydo bo'ladi. Sochim tinmay to'kiladi. Qanday to'xtatsam bo'ladi? Juda sekin o'sadi. Soch o'stirsam, soch o'stirishiga yordam bering, maslahat bering, iltimos, rahmat oldindan. Endi mana bu yerda yozilmagan, bu ayol kishimi yoki erkak kishimi? Ko'pincha erkak kishilarda, agar bu erkak kishi bo'lsa, albatta otasiga, ota tarafdan, ya'ni
dadasi, otasi, ana shunga sochlariga bir e'tibor berib qo'yish kerak. Agar ota tarafdan sochda to'kilib, soch tez to'kiluvchan bo'lsa, nozu bo'lsa, demak o'g'il bolaning sochlari ko'pincha shu ota tarafga tortadi. Ya'ni bu naslda bo'lishi mumkin. Undan tashqari endokrinologga murojaat qilib, buqo bezining faoliyatini tekshirib qo'yish ham mumkin. Agar buqo bezining faoliyati pasaygan yoki ko'paygan bo'lsa, biz o'shanga qarab yana davo choralarini ko'rib beramiz. Endi soch bilan shug'ullanuvchi bilib qo'ying, sohaning nomini trixolog deyiladi. Trixolog degan soha bor. Mana bu trixolog, trixoskopiya degan apparat bor. Mana buni ham agarda tegiga ketsangiz, trixoskopiya bu nima? Soch tolasini oladi, apparatda ko'radi, ya'ni uni biror joyi shikastlanganmi, unga biror narsa yetmayaptimi yoki biror dori-darmon kerakmi? Ana shuni apparat soch tolasiga qarab sizga aniqlab beradi. Keyin specialist trixolog sizga davo muolajalarini aytadi. Agar sizda endokrin o'zgarish bo'lmasa yoki dermatolog tarafidan birorta boshingizda toshma bo'lmasa yoki boshqa birorta narsa bo'lmasa, unda o'zingizni yaxshi his qilayotgan bo'lsangiz, ya'ni siz jismoniy yaxshi rivojlangansiz, hech qanaqa bir kamqonligingiz yoki biror bir kasalligingiz yo'q. Undan tashqari yana oddiy narsani ham eslab qoling. Soch tolalari juda haddan tashqari issiqni yomon ko'radi, haddan tashqari sovuqni yomon ko'radi. Sovuq havoda agar bosh kiyimsiz yursangiz, unda soch to'kilishga moyil bo'lib qoladi. Juda haddan tashqari issiq havoda ham, oftobda ham agar boshingizni oftobdan muhofaza qilmasangiz, unda soch yana to'kiladi. Ana shularga ham e'tibor berish kerak. Keyin ishlatayotgan shampunlaringizga, hozirgi kunda juda har xil shampunlar bor. Ana shularga ham e'tibor berish kerak. Ular sizni sochingizga yoqyaptimi, yo'qmi? Ana bularga ham agar e'tibor bersangiz, soch to'kilishi oldini olib qolishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Men Mavluda, Surxondaryo viloyatidan 42 yoshdaman. Menda menstrual sikl buzilgan. Normada kelmaydi. O'zi tekshiruvdan o'tganimda mioma matka diagnoz qo'yildi. Narkolut tabletkasini ichishimni tavsiya qilingandi. Hayzning 16 kunidan 10 kun ichganimdan keyin yana hayz kelishi boshlandi. 42 yoshda agarda bachadon miomasi diagnozi qo'yilgan bo'lsa, bu albatta o'zi tekshiruvda qo'yilgan va ginekolog tomonidan mana bu gormonal preparat, ya'ni narkolut degan tabletka buyurilgan. Men o'ylaymanki, buni 16 kundan 10 kungina ichganingizdan keyin bu hayz ko'rishni mutlaq to'xtatib tashlamaydi. 10 kunning ichida uni to'xtatadi, kamaytiradi, ammo to'xtatganingizdan keyin 3 kun ichida hayz yana o'sha oldingi holatidek kelaveradi. Agar hayz kelishni umuman to'xtatmoqchi bo'lsangiz, unda ginekolog bilan va endokrinolog bilan maslahat qilib, uni 3 oyga, 4 oyga to'xtatuvchi preparatlar bor. Ana shularni organizmingizga qarab, bularni qaysi turdan foydalanish kerakligini maslahat berish mumkin.